Ko'p hollarda e'tiborsizlik katta muammolarni keltirib chiqaradi. Sirdaryo viloyatida yo'l chetida ana shunday e'tiborsiz qoldirilgan avtotransport vositasini voyaga yetmagan fuqaro olib qochib ketdi. Bu ham yetmagandek, mashina haydash ko'nikmasi yetarli bo'lmaganligi sababli bu shaxs yo'l transport hodisasini ham sodir etgan. Voqea tafsilotlari galdagi lavhamizda. Guliston shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro Nexia 2 rusumli avtoulovni e'tiborsiz holatda ko'cha chetiga tashlab ketadi. Noma'lum voyaga yetmagan shaxs avtomashina kalitining joyida qoldirilib ketilganligidan foydalanib, transport vositasini olib qochadi. Harakatlanib borayotgan vaqtida boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yo'l transport hodisasiga uchraydi va voqea joyidan yashirinadi. Soat 22:00 larda voyaga yetmagan transport vositasini g'ayriqonuniy ravishda olib qochish maqsadida Guliston shahri Nabahor mahallasi Xondamir ko'chasida turgan Merakon ta'mir servis mas'uliyat cheklangan jamiyat xarajati bo'lgan Nexia 2 rusumli transport vositasini olib hodisa joyidan yashiringan. Transport vositasini olib qochib, harakatlanib ketayotgan vaqtida o'zining boshqaruvini yo'qotib, Guliston shahar 6-sinfli umumta'lim o'rta maktabi atrofini o'rab turuvchi temir panjaga urilish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Holat yuzasidan tezkor tergov harakatlari olib borildi. Voqealikni sodir etgan voyaga yetmagan shaxs o'z vaqtida qo'lga olindi. Hozirda holat yuzasidan Guliston shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeldi Safarov, Sirdaryo yoshlar.